Ya assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan azbek olim jonim. Bugun sizlarga mana shu gumburlagan qo'chqorlarni zo'r cho'tkilardan ko'rsatamiz, narx navolarni ko'rsatamiz. Sotilarga hammasi videoda opisaniyasiga nomlar yozib qo'yaman. Bu joyimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil degan joy bor. Ana shu yerda nomerga telefon qilsalaring, kelish tushuntirib berishadi. Kelib ko'rib yoki o'sha rasmni tashlashadi Telegramdan. Ma'qul bo'lsa narxini kelishsalaring, butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Videoda birgalikda ko'ramiz. Aziz do'stlar, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Mana sizlarga Afg'on degan parodali qo'chqorimiz. Вообще paroda olish uchun zo'r. Hozirgi tirik vazni 130 kilo atrofida ekan. Dumbasini qarang buni. Zarur bo'lsa video tagida nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bu Farg'ona viloyat Toshloq tumanida. Qo'chqorimiz faqat peshat chap qulog'idami? Bu qochib ham ketar ekan. 2016. 16'da tug'ilgan, 5 yashar qo'y. 5 yashar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun sizlarga mana qo'ylarimiz, hamma qo'chqorlarimiz sotiladigan qo'chqorlarimiz aka. Bu yerda o'zimiz hisori qo'chqorlar ham bor, jaydarisi ham bor. Bu yerda Afg'on degan parodasi bor ekan mana mashinamiz. Kilosi 130 kilo, 130 kilodan ancha balatroq. 130 kilo atrofidagi. Trik vazni, trik vazni, trik vazni 130 kilodan balad. Mana mash qo'chqorimiz. Endi bu qo'chqorimiz ko'proq o'sha zot olish uchun farzandini olib ko'paytirish uchun. Hozir trik vazni 130 kilo bo'lsa, buni agar 1 yil davomida yaxshilab yem berib boqilsa, 150-200 kilo, 250 kilogacha katta bo'lishi mumkin. Bahosi 1000 dollar ekan. Video tagida nomerga telefon qilsalaring, kelishtirib berishadi. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati bor. Mana qolgan qo'chqorlarimiz necha kilodan necha kilogacha? Qanaqa bo'ldi? 70 kilodan 90 kilogacha. Ha, puli qanaqa? Puli 3 million tevasida. 3 million tevasida. Eng hali kilosi ko'pchi. Kilosi ko'p 90 kilogacha. 90 kilogingiz necha pul? 90 kilogimiz endi 6 million tevaroqda. 6 million. Qaysi birlari 90 kilo? 90 kilolilari endi. Mana bu mana 90 kilo. Mana mana 90 kilo ekan, 6 million atrofida. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib berasiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor-a? Dastavka bor hamma joyda. Hamma viloyatga. Bu o'zimizni nima hisobimiz? Ha, bu ham tojik. Tojik. Bu ichida hammasi tojikmi hozir? Yo'q. Qirg'izni qo'yib bor, tojik. Qirg'izni qo'yib bor. Ha, ha. O'zimizni eski arab qo'yib bor. Keyingi qo'ylarimiz bu qanaqa parodali? Ular ham hisori, hisori. O'zimiznikimi? Ha, o'zimizning hisori qo'ylarimiz. Kilosi necha kilocha o'rtacha? Kilosi har xil endi holatiga qarab. Trik vazni hozir premiumni 60-70 atrofida. Puli necha pul? Puli shu 3 milliondan kami bor. 3 milliondan kami bor. Kelishtirib beriladi. Endi tish biz shekil qoldi. Bular qo'zi yoshroq ha endi. 1 yasharmi qancha? 100ga yo'q. 1 yashardi. 1 yashar atrofidagi. O'sha 1 yil bo'lgan, tug'ilgani o'shuna deyladimi? Ha, ha. Xo'p, puli necha pul bo'ladi, qanaqa? Necha kilo? Bular kilosi endi 30 kilo, 40 kilo atrofidami? Trik vazni deyapti. Trik vazni. Trik vazni shu 60, 60 dan oshiqroq. Ha. 60 dan pastga ham bor, har xil endi. Puli o'rtacha necha pul? Hammasiga 2 million 400 ming so'mdan kelishadi, ajoyib bu. 2 million 400 ming narxi aytilyapti, kelishtirib berasizlar. Ha, kelishadi, ajoyib. Hammasi. Bular hammasi o'zbekmi? Ha, o'zimiz shu. Qirg'iz tojik bo'lsa ular. Qirg'izdan kelgani ham bor, aralashdi. Ha, aralash, hammasidan bor. Ammo sariq Qirg'izistondan kelgan. Ha. Bu qanaqa parodamiz? Arashan. Arashan Qirg'izistondan kelgan. Ha, ha. Ikkisi ham nima? Qo'chqor. Qo'chqor ikki. Yo'q, nimasi ham bormi? Solig'i ham. Qo'chqor ikkisi ham. Ikki qo'chqori bor xolos. Ha, bular ham o'sha paroda olgani nima? 4 yashar, 5 yashar. Puli necha pul? Puli bularni narxlari bularda 6 milliondan 12 million. 12 million kelishtirib beramiz. Bir kunda qancha yemaydi bular? Endi beraveradi. Endi misol 4 yashar, yoshiga qarab turib beraveradi. 2 kilosi yeyveradi. Yeyveradi. Topganini beraveradi.
Okey, ayta olayım, ayta olayım. Nima nimalar bilan oziqlanadi? Yerga pirizni maydalab beramiz, mosh piriz, somon teradi, kepa, makka yeydi. Yeydigan narsalari shu. Jarangnaqa kuchli narsalar yegan yo'q. Har bittalarning tanjonlaring sog' bo'lsin. Rahmat, yaxshiyam sizlar borsizlar. Biz sizlar uchun har doim har kuni harakat qilamiz. Keyingi videolarimiz qanaqa bo'lishini kommentariyaga o'z fikringizni yozvoring. Kamiga o'sib bo'lsa, uni ham kommentariyaga yozvoring. Biz sizlar uchun har doim harakat qilamiz. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar.